Joriy yilning 15-oktyabrdan 15-noyabrga qadar respublikamiz bo'ylab bir qator vazirliklar tomonidan seminarlar, davra suhbatlari va savdo yarmarkalari o'tkazildi. Ana shunday tadbir Termiz shahridagi yoshlar markazida ham bo'lib o'tdi. Unda mas'ul vazirliklar, viloyat va tuman shahar hokimliklari, hududdagi yirik sanoat korxonalari mas'ullari ishtirok etdi. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining iqtisodiyot tarmoqlari va ijtimoiy sohaning energiya samaradorligini oshirish, energiya tejovchi texnologiyalarni joriy etish va qayta tiklanuvchi energiya manbalarini rivojlantirishning tezkor chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosiga bag'ishlangan davra suhbati avvalida mas'ullar tomonidan energiya tejovchi texnologiyalar va uskunalarning savdo yarmarkasi tashkil etildi. Davra suhbati ishtirokchilariga mutaxassislar tomonidan ularning afzalliklari va qulayliklari batafsil tushuntirildi. Shundan so'ng muloqot qatnashchilariga prezident qarorning mohiyati va belgilangan vazifalar tushuntirilib, ular Iqtisodiyot va sanoat vazirligining sanoat korxonalarining energiya samaradorligini oshirish loyihasi bilan tanishtirildi. Sanoat korxonalarida energiya samaradorligini oshirish, natija va istiqbollar mavzusida ham so'z yuritilib, energiya samaradorligini oshirishning asosiy omillari, loyihalarni amalga oshirishdagi asosiy talablar, amalga oshirilgan ishlar va loyihada ishtirok etuvchi banklar haqida davra suhbati ishtirokchilariga batafsil ma'lumotlar berildi. Tadbirkorlarga şu yetkişimiz gerekir ki 2022-2022 3 yıl devamında biz 204 milyard kilovat saat elektroenergiyasını ve 204 milyard kub tabi gaz ve 20 min neft mahsulatına tecavüzge erişilişimiz gerek. Bir gerekte şu tadbirkorlarına şu enerji tecavüz boyunca çora tadbirlerini korumasak bu maksatka erişiş mümkün olmaz. Tadbirlerini 30 yaştan asosiy maksadımız iqtisodiyot tarmoqlari va ijtimoiy sohaning energiya samaradorligini oshirish, energiya tejovchi texnologiyalarni va qayta tiklanuvchi energiya manbalarini joriy etish bugungi kundagi davlatimiz asosiy siyosati ekanligini iste'molchilarga yetkazish, iste'molchilarning energiya madaniyatini oshirish va buni hammasi bo'lib bitta natija respublikamizning yoqilg'i energiya resurslari saqlanishini ta'minlash. Chunki bu energetika yoqilg'i resurslari faqat bizniki emas, bu bizniki avlodlarimiz uchun biz uni yetkazishimiz kerak. Prezident qarori bilan 2030 yilga qadar qayta tiklanadigan energiya manbalarini yanada rivojlantirish ko'zda tutilgan bo'lib, ularning ulushini elektr energiyasining umumiy ishlab chiqarish hajmining 25%dan ko'prog'iga yetkazish belgilangan. Sanoat korxonalarining energiya samaradorligini oshirish loyihasi Iqtisodiyot va sanoat vazirligi tomonidan 2011 yildan buyon amalga oshirilib kelinmoqda. Mazkur loyiha Jahon banki, Xalqaro taraqqiyot bankining 325 million dollarlik imtiyozli kredit mablag'laridan, shuningdek, O'zbekiston tijorat banklarining mablag'lari hisobidan moliyalashtiriladi. Buning yordamida ko'p energiya sarflaydigan korxonalar ishlab chiqarish jarayonida elektr energiyasi va tabiiy gazdan iste'molini sezilarli darajada kamaytirish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Davra suhbati davomida 2011 yildan buyon 30dan ortiq sanoat korxonalariga imtiyozli kreditlar berilgani va bugungi kunga qadar 82 ta kichik loyiha muvaffaqiyatli amalga oshirilganligi ta'kidlandi. Muloqot qatnashchilari ham o'zlarini qiziqtirgan savollar bilan murojaat etib, mutaxassislardan aniq javoblar olishdi. Shuningdek, prezidentimiz qarori ijrosi va mazkur loyiha doirasida viloyatda amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlar xususida ham so'z bordi. Sanoat korxonalarida energiya samaradorligini oshirish loyihasi doirasida hozirgi kunda 82 ta loyiha moliyalashtirilgan bo'lib, buning natijasi 505 million kilovat soat elektr energiya va 187 million kubometr gaz iqtisod qilishga bir yilda iqtisod qilishga erishilmoqda. Bu ishlar davom ettirilmoqda. Ishlab chiqarishda energiya samaradorlikni oshirishga yo'naltirilmoqda. Va nafaqat yirik sanoat korxonalari, balki kichik tadbirkorlik subyektlariga ham ajratish nazarda tutilgan. Ta'kidlash joizki, savdo yarmarkalari va davra suhbatlarining ahamiyatli tomoni shundaki, mazkur tadbirlarda energiya samarador va qayta tiklanuvchi energiya qurilmalarini ishlab chiqaruvchilar, respublikaning energiya talab qiladigan yirik tarmoqlari korxonalari, shuningdek, tijorat banklariga energiya samaradorligi sohasidagi yutuqlarini namoyish etish imkoniyati yaratiladi.